Bu galgi retseptim bilan birgalikda qishlog'im hayotidan lavhalardan sizga birozgina ilindim. Shu bilan birga bisotimdagi eng mazali taomni qo'shnilarga ehson qilish uchun tayyorladim. Retseptni siz bilan ham bo'lashaman. Olovni yoqib, qozonga dumbani teramiz, go'shtni joylab, tuz sepib, ustini dimlab qo'yamiz. Bir soat davomida dimlab olsanglar, go'shingiz xil-xil bo'lib pishadi. Yarim tayyor bo'lgan go'shtimizni ustini ochamiz, yaxshilab aralashtiramiz va ta'bga ko'ra aralashtiravor lavr bargidan sepamiz. Go'sht ustidan butun kartoshka, katta-katta bo'lak qilib to'g'ralgan karamni solamiz va ta'bga ko'ra tuz va ziravordan sepamiz. Bir kosa suv quyib, ustidan dimlab qo'yamiz. Bu orada hojamga заказ qilgan issiq nonlar ham yetib keldi. Taomni dimini ochamiz. Rangli болгарский pomidor, yarimta qilib to'g'ralgan limonni solamiz. Bir chetiga to'g'ralgan piyoz, o'rtasiga ko'katlarni solamiz va tuz, ziravorlardan solib, ustini yana dimlab qo'yamiz. Bay bay bay, hidlaringni oping o'rgilsin. Taomimiz tayyor bo'ldi. Endi chiroyli qilib idishlarga tortamiz. Hamma laganga taom bir xil suzilishi uchun ustidagi sabzavotlarni terib oldim. Ustiga bitta-bitta issiq nonni yopdim, qo'shnilarga tarqatish uchun chopdim. Elakka chiqib, 50 og'iz qo'shnilarga Toshkentdagi eng shov-shuvli yangilikni ham yetkazib ulgurdim. Iskandar Buildingsni yangi domi qurilayotgani va boshida xarid qilgan 50 ta odam uchun mega aksiya ketayotganligini ham aytdim. Retsept tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa, nodirangizni duo qilib, video so'ngida hammanglarni duo qilgan enajonim uchun layk bosib qo'yishni unutmanglar. Ikki dunyoda kam bo'lmanglar.